Boyadan beri Nigor aytyapti-da, "Qornim och, qornim och, narsa olib bering", deyapti. Man aytdim, unga pulim yo'q dedim, to'g'risi dedim. Hech narsa olib bera olmayman sanga dedim. Nima qilamiz dedi, bilmadim, Samad aka deb xafa bo'lib o'tiruvdi-da. Ну, так o'zi hali bilmaydi. Hozir reaksiyasini ko'ramiz. Ha, Nigor? Unutadi deb seni u dunyoda ham topib sevaman. Nima bu? Ming bor Sushimi? dunyoga Sushimi? Ha? seni minglar ichidan topaman. Manga hammasi. Hammasi sanga. Hech ham o'ylamagin unutadi deb seni u dunyoda ham topib So'yma. sevaman. Borimda ham, yo'g'imda ham Спасибо. yonginamda tura olgan sen, ko'zlaringdan ham, sinovlarga ham. Shifon mansi. Nima nimanisi? Usti. Polniki.